Har yili mamlakatimizning boshqa hududlarida bo'lgani kabi Farg'ona viloyatida ham davlatimiz mustaqilligi bayrami munosabati bilan turli ko'rinishdagi sport musobaqalari, xalqaro turnirlarni tashkil etish an'ana tusiga kirgan. Joriy yilda ham viloyat sport boshqarmasi va boshqa tashkilotlar hamkorligida yoshlarni vatanparvarlik ruhida tarbiyalashga qaratilgan tadbirlar yuqori saviyada uyushtirilib, sportchilarga ko'tarinki kayfiyat hadya etilmoqda. Beshariq tumanidagi Rabqon sport maktabida bu yil 13-chi bor tashkil etilgan Rabqon Open xalqaro turniri ham Istiqlol shodiyonasiga umidli bokschilar uchun katta sovg'a bo'ldi. Unda yurtimizning barcha viloyatlari va Qoraqalpog'iston, Qozog'iston, Tojikiston hamda Qirg'iziston respublikalari vakillari ishtirok etib, o'z omadlarini sinab ko'rishmoqda. Yosh umidli sportchilarning kelgusida olimp cho'qqilariga ko'tarilishida bu kabi turnirlarning ahamiyat katta ekanligini musobaqada qatnashayotgan har bir sportchi sidqi dildan his etib turibdi. Olimpiya o'yinlarida g'olib bo'lgan sportchilarimiz ham mana viloyatimizdan, Farg'ona viloyatidan Asadxo'ja Mo'ydinxo'jayev, Lazbek Mullajonovlar ham kichik turnirlarda shakllanib, mana shunday darajaga yetishadi sportchilar. Men o'ylaymanki, mana shu musobaqamizda g'olib va sovrindor bo'lgan sportchilarimiz ham albatta akalari Asadxo'ja Mo'ydinxo'jayev, Lazbek Mullajonovlardek kelgusida vatanimiz shonini nufuzli xalqaro maydonlarda Jahon Olimpiya musobaqalarida g'olib bo'lib o'zbek bokschilar nimaga qodir ekanligini isbotlashlariga biz albatta ishonch bildirib qolamiz. Musobaqaning dastlab kunidanoq qiziqarli janglar boshlandi. Ringga ko'tarilayotgan har bir sportchi bellashuvga faqatgina g'alaba qozonish uchun kelganligini amalda ko'rsatishga harakat qildi. Ayniqsa Rabqon boks klubi, Sirdaryo, Samarqand, Jizzax, Toshkent viloyatlari hamda Qirg'iziston, Qozog'iston va Tojikiston davlatlari vakillarining chiroyli taktikalarga asoslangan o'yinlari muxlis va mutaxassislarda katta taassurotlar qoldirdi. Musobaqalar 20 avgust kuniga qadar davom etadi. Yakuniy tafsilotlar bilan keyingi dasturlarimizda xabar beramiz.